assalomu alaykum bugun sizlar bilan olmali tart qilishni o'rganamiz juda ham mazali Bunun için kışıp, va yumshoq chiqadi buning uchun unimizga biroz tuz qo'shib margarinimizni sovuq holatda sxagimizdan o'tkazib olamiz va yaxshilab aralashtiramiz xamirimiz слоянный xamir bo'ladi somsani xamiriga o'xshash juda ham yumshoq va qarsildoq bo'lib chiqadi va bir dona tuxumning sarig'ini ham qo'shib yuboramiz biroz miqdorda suv bilan yaxshilab aralashtirib xamir qorib olamiz suv ko'payib ketmasligi kerak hamda strech bilan o'rab muzlatgichga bir soat davomida olib qo'yamiz endi olmalarimizni tayyorlashni boshlaymiz buning uchun olmalarimizni ichki qismi va po'stini ayirib tashlaymiz endi qozonchamizga shakarimizni solib karamel hosil qilib olamiz shakarni hammasini birdaniga ge solmaslik kerak oz ozdan solib erigach yana davomidan ozroq ozroq solib 7-8 martada hammasini shakarimizni eritib olamiz shunda erishi osonroq bo'ladi ehtiyot bo'ling karamel juda issiq endi qolipimizni yog'lab margarin bilan mana shu karamelimizni solib olamiz va bir tekisda yoyib chiqamiz karamelli idishimizga suv solib qo'ysak oson bo'ladi mana karamelimiz toshday qotib qolganidan so'ng uning ustidan корица va olmalarimizni terib chiqamiz endi esa 1 soat o'tgach xamirimizni ham yoyib olib qolipimizning ustidan bir tekisda joylashtirib olamiz mana azizlar pishdi tartimiz lekin ehtiyot bo'lish kerak chunki ortiqcha karameli oqib ketmasligi uchun teskariga o'girayotganda uni boshqa bir patnisning ustiga qilish kerak o'girish kerak azizlar bizni telegramda ham nisholda tv kanalida kuzatib borishni unutmang yoqimli ishtaha